o'n ikkinchi trek to'qqizinchi bob karavyovning nayranglari moskvaning sadovaya ko'chasidagi marhum berlioz yashagan uch yuz ikkinchi bis uy boshqarmasining raisi nikonor ivanovich basoy chorshanbadan payshanbaga o'tgan tundan boshlab juda sertashvish bo'lib qolgan edi kitobxonning xabari bor bu uyga yarim kechada jeldibin ishtirokidagi komissiya kelib nikonor ivanovichni chaqirtirgan unga berliozning halok bo'lganini xabar qilib u bilan birga elliginchi kvartiraga yo'l olgan edi ular marhumning qo'lyozma va buyumlarini muhrlashgan paytda kelib ketuvchi uy xodimasi gruniya ham yengiltak stepan bogdanovich ham kvartirada yo'q edi komissiya marhumning qo'lyozmalarini tahlil qilish uchun o'zi bilan olib ketajagini uning turar joyi ya'ni uchta xona zargar bevasiga qarashli sobiq kabinet mehmonxona va yemaxona uy boshqarmasi ixtiyoriga o'tishini marhumning buyumlari esa to vorislar topilmaguncha mazkur turar joyda saqlanishi shartligini nikonor ivanovichga ma'lum qilgan edi berlion halok bo'lgani haqidagi ovoza butun uy ahliga yashin tezligida tarqaldi oqibat payshanba kuni ertalabki soat yettidanoq basoga telefon qila boshlashdi keyin esa marhumning kvartirasiga da'vogarlik mazmunidagi arizalarni ko'tarib kela boshlashdi qisqasi nikonor ivanovich atigi ikki soat mobaynida bunday arizalardan o'ttiz ikkitasini qabul qildi mazkur arizalarda yolborishlar ham tuhmat ham g'iybat ham hatto kvartirani o'z hisobiga remont qilib olishga va'da beruvchilaru banditlar bilan bitta kvartirada tiqilishib yashashga ortiq bardosh qilolmaslig haqida yozilgan arizalar ham bor edi bu arizalar ichida o'ttiz birinchi kvartirada chuchvara o'g'irlab kamzul cho'ntagiga soluvchilar haqida badiiy jihatdan nihoyatda barkamol bitta ariza ikkita o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lgan va bitta xufiya homiladorligini tan olgan ariza ham bor edi nikonor ivanovichni kvartirasidan dahlizga chaqirib olishar yengidan ushlab bir nimalarni qulog'iga shipishshar ko'z qisishar xo'p deya qoling sizni xursand qilamiz deb va'dalar berishardi bu azob kunduz soat o'n ikkidan oshgunga qadar davom etdi keyin toqati toq bo'lgan nikonor ivanovich kvartirasini tark etib darvoza yonidagi idoraga qochib chiqib ketdi lekin odamlar u yerda ham uni tinch qo'yishmadi shunda u idoradan ham qochib ketdi nikonor ivanovich orqasidan izmayiz iz kelayotgan arzgo'ylarni bir amallab chalg'itib asfalt yotqizilgan hovli orqali o'tib 6 podyezdning eshigiga kirib ketdi va o'sha badnom 50 kvartira joylashgan 5 qavatga ko'tarildi semirib ketgan nikonor ivanovich kvartira eshigi oldida biroz to'xtab nafasini rostlagach qo'ng'iroq tugmasini bosdi ammo hech kim eshikni ochmadi u yana qayta qayta qo'ng'iroq qildi to'ng'illab so'kina boshladi lekin hamon eshik ochilmasdi nikonor ivanovichning ortiq sabri chidamay cho'ntagidan uy boshqarmasiga tegishli bir shoda dublikat kalitlarni oldida shartta eshikni ochib ichkariga kirdi hoy xodima qayoqdasan deb baqirdi nikonor ivanovich nim qorong'i dahlizda turib oting nimaydi gurunya shekilli bormisan o'zi sado bersangchi ki. hech kim sado bermadi shunda nikonor ivanovich kabinet eshigidagi surg'uchni buzib portfelidan buklama metrni oldida kabinetga qadam qo'ydi qadam qo'yishga qo'ydi-yu, ammo ostonada hayratdan dong qotib turib qoldi hatto eti junjikib ham ketdi marhumning stol ortida egniga katak kamzul boshiga jokeylar shapkasini kiygan ko'ziga pensne taqqan oriq va juda novcha bir grajdanin xullas o'sha odam o'tirardi siz kim bo'lasiz grajdanin qo'rqa pissa so'radi nikonor ivanovich iye nikonor ivanovichku dedi bu kutilmagan mehmon takaniki singari qaltiroq ovoz bilan shang'illab so'ng sakrab turib ketib raisning qo'lini majburan qo'liga oldida siqib ko'risha boshladi bu Bo salomlashuv nikonor ivanovichning ko'nglini aslo ko'tarmadi meni kechirasiz shubhali ohangda gap boshladi u siz kim bo'lasiz siz rasmiy shaxsmisiz be qo'ysangizchi nikonor ivanovich dedi noma'lum odam dilkashlik bilan rasmiy shaxsmimayu norasmiy shaxsmi bularning hammasi mazkur predmetga qaysi nuqtai nazardan qarashga bog'liq hamma narsa nikonor ivanovich shartli va qaltisdir bugun men norasmiy shaxsdirman ammo ertaga birdan rasmiy bo'lib olishim ham mumkin ba'zida buning aksi ham bo'ladi nikonor ivanovich bo'lganda ham bir birakay bo'ladi bu mulohaza uy boshqarmasi raisini mutlaqo qoniqtirmadi har bir narsadan gumonsirash o'zi bu odamning qonida bo'ladi shunga ko'ra mahmadonalik qilayotgan bu grajdanin albatta norasmiy shaxs aniqrog'i bironta tanbal bo'lishi kerak deb xulosa chiqardi axir kimsiz o'zi familiyangiz nima deb rais yana ham dag'alroq ohangda so'radi hatto u notanish odamning tepasiga bostirib ham bordi familiyam dedi notanish grajdanin raisning dag'dag'asiga aslo parvo qilmay hay aytaylik ana karavyov biroz tamaddi qilib olmaydilarmi nikonor ivanovich hech tortinmang a meni kechirasiz dedi nikonor ivanovich endi qahri qaynab tamaddiga balo bormi ko'ngilsiz bo'lsa ham shuni e'tirof etish kerakki nikonor ivanovich o'zi tabiatan hiylaqo'rs odam edi marhumning xonasiga kirish man qilinadi siz nima qilyapsiz bu yerda marhamat nikonor ivanovich o'tiring deb shang'ilardi grajdanin raisning do'qiga parvo ham qilmay so'ng xushomad qilib uni kresloga taklif qila boshladi lekin nikonor ivanovich tamoman darg'azab bo'lib kresloga o'tirmadi va kimsiz axir o'zingiz deb baqirdi hay eshiting bo'lmasa men mazkur kvartirada istiqomat qiluvchi bir ajnabiy shaxsning tarjimoniman tushuntirdi o'zini koravyov deb tanitgan shaxs mallarang isqirt botinkasining poshasini yerga do'q etib urib nikonor ivanovichning og'zi lang ochilib qoldi bu kvartirada qandaydir xorijiy shaxsning boz ustiga o'z tarjimoni bilan turishi uning uchun mutlaqo kutilmagan hol edi shu bois u izoh talab qildi tarjimon bajonidil izohlab berdi ma'lum bo'lishicha vate direktori stepan bogdanovich lixodiyv ajnabiy artist janob Volovni taxminan bir hafta davom etuvchi gastrollari paytida o'zining kvartirasida yashab turishga lutfan taklif qilgan va bu haqda kecha nikonor ivanovichga ke xat yozib undan to o'zi ya'ni lixodiyev yaltaga borib dam olib kelguncha ajnabiy artistni shu kvartiraga vaqtinchalik propiska qilishni iltimos qilgan ekan u menga hech qanaqa xat yozgani yo'q hayron qolib dedi rais siz portfelingizni kavlab ko'ring nikonor ivanovich dedi karavyov muloyim ohangda nikonor ivanovich kiftini bir uchirib portfelini ochdiyu u yerda yotgan lixadiyevning xatini ko'rdi tovba qanday qilib xotiramdan ko'tarilibdi ya nikanor ivanovich ochilgan konvertga ma'nosiz tikilgancha qoldiradi e nikanor ivanovich bundan ham qiyomat voqealar bo'ladi hayotda deb shang'iladi shang'illadi koravyov xotirlik ha xotirlik yana charchagansiz qon bosimingiz ko'tarilgan qadrdon do'stimiz nikonr ivanovich men o'zim ham o'lgidek xotirman bir vaqt topib dilkashlik qilganimizda o'z boshimdan kechirganim ayrim voqealarni sizga hikoya qilib beraman kulaverib ichagingiz uziladi ixadiyev qachon ketarkan yaltaga o oh, u uh, allaqachon ketib bo'ldi deb chiyilladi tarjimon u uh, men sizga aytsam hozir safarda xullas qayerdaligini shayton ham bilmaydi shunday deb u uh, ikkala qo'lini xuddi shamol tegirmonining parraklariga o'xshatib aylantira boshladi nikoor ivanovich ajnabiy janob bilan shaxsan uchrashmog'i shartligini aytgan edi lekin tarjimondan rad javobini oldi hech mumkin emas band mushuk bilan mashq qilyapti agar xohlasangiz mushukni ko'rsatishim mumkin deb taklif qildi karavyov bu safar endi taklifni nikonor ivanovich rad etdi lekin shu payt tarjimon raisga nihoyatda qiziqarli bir taklifni bayon qildi janob voland mehmonxonada turishni mutlaqo yoqtirmasligi va keng joyda erkin yashashga odatlanganligi sababli uy boshqarmasi bir haftaga ya'ni n moskvadagi gastrollari paytida butun kvartirani ya'ni marhumning ham xonalarini qo'shib ijaraga bermasmikin axir ah, endi marhum uchun baribirku bo'g' ovoz bilan pichirladi karagov o'zingiz ham tushunib turibsiz nikonor ivanovich endi unga bu kvartiraning hech hojati yo'q shunday emasmi bu taklifdan biroz hayron bo'lgan nikonor ivanovich ajnabiy shaxslar xususiy kvartirada emas balki metropol mehmonxonasida turishlari kerak degan mazmunda e'tiroz bildirdi Aytayapman-ku, sizga o'lgudek injiq pichirladi karayev hech xohlamaydi yoqtirmaydi sira mehmonxonada turishni mana bunday to'yganman bu inturistlardan imijimida zorlandi karavyev tomirlari bo'rtib chiqqan bo'yniga barmog'ini olib borib ishonasizmi jonimdan to'ydirib yuborishdi kelishadida yo xuddi iskovich itvacha singari josizlik qilishadi yo surunkasiga injiqlik qilaverib qoningga tashna qilib yuborishadi undoq emas bundoq uni yoqtirmayman bunisining keragi yo'q lekin sizning uy boshqarmangiz nikonar ivanovich bu bitimdan faqat foydayu sof daromad ko'radi u pulni ayamaydi karavyov atrofga ko'z tashlab olib raisning qulog'iga pichirladi millioneru tarjimonning bu taklifida aniq amaliy ma'no mavjud edi u ma'no nihoyatda salobatli ediyu ammo tarjimonning o'zi gapirish tarzi bilan ham kiyim boshi ko'zidagi hech nimaga yaroqsiz pensnesi bilan ham mutlaqo bachkana odam bo'lib ko'rinayotgan edi shunga ko'ra raisning ko'nglini qandaydir bir shubha kemirardi ammo shunday bo'lsa ham taklifni qabul qilmoqchi bo'ldi gap shundaki uy boshqarmasida yetishmovchilik judayam katta edi kuzga borib uyni bo'g' bilan isitish uchun neft xarid qilish kerak edi biroq buning uchun shimildiriq ham yo'q edi mana inturist beradigan pul bilan mushkulni oson qilsa bo'ladi shunga qaramay ishbilarmon va ehtiyotkor nikonor ivanovich bu masalani oldin inturist byurosi bilan kelishib olishi kerakligini izhor qildi tushunaman deb chiyladi Karavyov. kelishmay bo'larkanmi albatta kelishib oling mana sizga telefon nomeri nikonor ivanovich hozirning o'zida gaplashib kelishib oling pul masalasiga kelsak hech tortinmang pichirlab ilova qildi u raisni telefon turgan dahlizga yetaklarkan shulardan durustroq undirmasangiz kimdan undirasiz siz uning nitsadagi villasini ko'rsangiz qiyomat kelasi yil yozda chet elga borganingizda ataylab unikiga kirib o'ting ko'rib og'zingiz ochilib qoladi inturist byurosi bilan bo'ladigan bitim telefon orqali bir zumda hal bo'la qoldiki bu hol ham raisni hayratga soldi ma'lum bo'lishicha bu u yerdagilar janob volantning xadga qarashli xususiy kvartirada turmoqchi bo'lganligidan xabardor ekanlar binobarn bunga hech qanday monelik qilishmadi ana qoyil bo'ldi baqirdi koravyov uning shang'o ovozidan hiyla esankirab qolgan rais uy boshqarmasi elliginchi kvartirani artist volandga bir hafta muddatga ijaraga berishga rozi ekanligini aytib uyog'iga biroz iymanib to'xtalib qoldida so'ng dedi kuniga besh yuz so'mdan shunda koravyov raisni tamoman esini og'dirib qo'ydi u zilday og'ir mushukning yengil sakrayotgani eshitilib turgan yotoqxona tomonga o'g'rincha ko'z qisib ishora qildida qirqiroq xır ovoz bilan dedi demak bir haftaga uch yarim ming bo'ladi shundaymi nikonor ivanovich karobyovdan obbo nikonor ivanovich a e ishtahangiz zo'ru degan malomatni kutgan edi biroq u tamomila boshqa gapni aytdi e shuyam pul bo'ptimi besh ming so'rang beradi Nikanor ivanovich parishon tirjaygancha marhumning stol oldiga borib qolganini o'zi ham payqamadi bu payt Karavyov g'ayritabiiy uddaburronlik va epchillik bilan bir zumda ikki nusxada shartnoma tayyorlab tashladi shundan keyin yotoqxonaga g'izillab kirib chiqdi shartnomaning ikkia nusxasiga ham chet ellik artist katta katta qilib imzo chekkan edi bu shartnomaga rais ham qo'l qo'ydi shunda karavyov undan besh ming olgani haqida nikonor ivanovichdan tilxat so'radi harflar bilan yozing harflar bilan nikonor ivanovich besh ming so'm deb so'ng son bu jiddiy bitimga mutlaqo yod bo'lgan bachkana so'zlarni aytib deb besh dasta yap yangi pulni raisning oldiga tashladi shunda karavyevning yerdan topsang sanab ol hisobli do'st ayrilmas va hokazo mutoyiba va qochiriq gaplari jo'rligida pul birma bir sanab chiqildi rais pullarni sanab bo'lgach karavyevdan vaqtinchalik propiska qilish uchun ajnabiy artistning pasportini so'radi so'ng pasportini ham shartnomani ham pulni ham portfeliga soldida karavyevdan qimtinibgina kontramarka so'radi kontramarka teatr yo konsertga kirish uchun pulsiz beriladigan ruxsatnoma bundan oson ish yo'q deb shang'iladi karavyov sizga qancha bilet kerak nikonor ivanovich o'n ikkita yetadimi o'n beshtami dovdirab qolgan rais o'zi bilan rafiqasi pelagaya antonovnaga faqat bir juftgina kontramarka yetadi deb tushuntirdi karovyev shu zahoti bloknot olib chaqqonlik bilan birinchi qatordan ikki kishilik kontramarka yozib uni chap qo'li bilan nikonor ivanovichga tutqazarkan o'ng qo'lidagi qalinligi bir dasta shaldiroq pulni epchillik bilan uning cho'ntagiga solib qo'ydi nikanor ivanovich pulga ko'z qirini tashladiyu cho'g'dek qizarib ketib tarjimonning qo'lini o'zidan itara boshladi bu mumkin emas deb g'oldiradi u qo'limni no qaytarmang deb pichirladi karavyov uning qulog'iga bizda mumkin emas ammo chet elliklarda mumkin siz uni ranjitib qo'yasiz nikonor ivanovich bu yaxshi emas axir xizmat qildingiz jinoyat hisoblanadi ku eshitilar eshitilmas iş pichirladi rais ko'zlari olazarak bo'lib axir guvohlari yo'qku pichirladi karavyov uning ikkinchi qulog'iga o'zingiz ayting qani guvoh be qo'ysangizchi shu payt keyinchalik raisning tasdiqlashicha mo'jiza sodir bo'ldi o'sha bir dasta pul o'zidan uzu, o'zi uning portfeliga sho'ng'ib kirib ketdi keyin negadir birdan tinkasi qurigan hatto behol rais o'zini zina boshida ko'rdi uning miyasida turli tuman xayollar g'ujg'on o'ynardi bu xayollar ichida nitsadagi villa ham o'rgatilgan mushuk ham bor edi yana u xayriyat guvohlar yo'q edi deb o'ylab turib birdan kontramarka uchun pelageya antonovna xursand bo'ladi deb ko'nglidan o'tkazdi bular poyintar soyintar fikrlar ediyu ammo umuman xush yoqardi lekin shunga qaramay rais qalbining eng teran bir yerida qandaydir igna mudom sanchib turardi bu bezovtalik ignasi edi bundan tashqari shu yerda zina boshidayoq birdan raisning miyasida iye eshik surg'ichlangan bo'lsa tarjimon kabinetga qanday kirib qoldi ekan nega buni u ya'ni nikonor ivanovich undan so'ramadi degan fikrdan xushi og'ib qolayozdi rais ancha vaqtgacha zinaning pilla poyalariga baqrayib turib qoldi lekin axiri bunga parvo qilmaslikka va bu jumboqli savol bilan boshini qotirib o'tirmaslikka qaror qildi rais kvartiradan chiqqan hamonoq yotoqxonadan do'rillagan ovoz eshitildi menga yoqmadi bu nikonor ivanovich u pixini yorgan qallob ushiga chiqqan muttaham uni ikkinchi bu yerga kelmaydigan qilib yuborish mumkin emasmi messer siz buyruq bersangiz bo'ldi qayerdandir karovyovning ovozi eshitildi lekin endi ovozi qaltiramas balki jarangdor va ravon edi keyin shu onning o'zida bu la'nati tarjimon dahlizda paydo bo'ldi telefon nomerini terib endi negadir yig'loqi ovoz bilan gapira boshladi allo sizga shuni ma'lum qilishni o'z burchim deb bilaman sadovay ko'chasidagi nomer uch yuz ikkinchi bis uy boshqarmasining raisi nikonor ivanovich basoy valyuta furishlik qiladi ayni shu paytda uning nomer o'ttiz beshinchi kvartirasida hojatxonadagi ventilyatsiya tuynugida gazeta qog'ozga o'ralgan to'rt yuz dollar yashirilgan bu gapirayotgan yuqorida aytilgan uyning nomer o'n birinchi kvartirasida istiqomat qiluvchi timofey kvastsovman lekin mening nomimni sir tushishingizni o'tinib so'rayman zero yuqorida nomi zikr etilgan raisning qasos olishidan qo'rqaman shunday deb trubkani osib qo'ydi ablah shundan keyin elliginchi kvartirada nimalar bo'lgani ma'lum emas lekin nikonor ivanovichnikida ne hol yuz bergani bizga ma'lum rais o'z kvartirasida hojatxonaga kirib ichidan eshikning ilgagini solib qo'ydi so'ng portfelidan tarjimon zo'rlab qistirgan bir dasta pulni oldida uni sanab to'rt yuz so'm ekanligini bildi nikonor ivanovich shu pulni gazeta parchasiga o'rab ventilyatsiya tuynugiga tiqib qo'ydi yana besh minutdan keyin rais o'zining mo'jazgina yemayxonasida stol ortida o'tirardi uning umr yo'ldoshi sarishtalik bilan to'g'ralib ustiga ko'k piyoz qalin qilib sepilgan bir tarelka selyedkani oshxonadan olib chiqdi nikonor ivanovich bir yumka araq quyib ichib yubordi ikkinchi ryumkani quyib uniyam ichida sanchiqisiga birakayiga uch bo'lak selyodkani ildi xuddi shu payt eshik qo'ng'irog'i chalindi pelagiya antonovna ayni paytda bu'g'i chiqib turgan kastryulni yema xonaga ko'tarib kirdiki unga bir nazar tashlashning o'zida ichida nima borligini olovurang quyuq karam sho'rva ichida jahonda eng totli narsa ilik borligini his etish qiyin emas edi nikonor ivanovich so'lagini yutib xuddi ko'ppakdek irilladi e padarlaringga la'nat tinchgina ham qo'yishmaydi hech kimni qo'yma men yo'qman yo'qman kvartira masalasida bo'lsa ayt boshni qotirishmasin bir haftadan keyin majlis bo'ladi nikanor ivanovichning xotini dahlizga g'izillab chiqib ketdi o'zi esa o't upuruvchi ko'lni eslatuvchi karam sho'rvadan cho'mich bilan uzunasiga dars ketgan ilik suyagini suzib oldi xuddi shu payt yemayxonaga ikki kishi kirdi ular bilan kirgan pilageya antonovnaning rangi negadir quv o'chgan edi bu grajdalarga ko'zi tushishi bilan nikonor ivanovich ham oqarib ketdi va o'rnidan turdi hojatxona qayerda qiyshiq yoqali oq ko'ylak kiygan birinchi grajdanin tashvishli ohangda so'radi ovqat stolida bir narsa to'q etib ketdi nikonor ivanovichning qo'lidan cho'mich tushib ketgan edi bu yoqda bu yoqda dedi bidirlab pelageya antonovna kelganlar darhol yo'lak tomonga otilishdi nima gap o'zi tortinibgina so'radi nikonor ivanovich kelganlar orqasidan ergasharkan bizning kvartiramizda hech qanday shubhali narsa bo'lishi mumkin emas kechirasiz hujjatlaringiz birinchi grajdanin keta turib Nikonor ivanovichga hujjatini ko'rsatdi ikkinchi grajdanin esa ayni shu topda hojatxonada kursiga chiqib ventilyatsiya tuynugiga qo'lini tiqqan edi nikonor ivanovichning ko'z oldi qorong'ilashdi gazetani ochgan edi unda so'mlar emas balki allaqanday cholning tasviri tushirilgan ko'k bo'lib ko'k yashil bo'lib yashil bo'lmagan notanish pullar chiqdi lekin bularning hammasi nikonor ivanovichning ko'ziga g'ira shira ko'rindi chunki uning ko'z oldini qandaydir dog'lar qoplagan edi ventilyatsiya tuynugida dollarlar o'ychanlik bilan dedi birinchi grajdanin va nikonor ivanovichdan muloyim ohangda so'radi paket siznikimi yo'q deb javob qildi nikonor ivanovich qo'rqinchli ovoz bilan dushmanlarning ishi bu shunaqa ham bo'ladi deb qo'shilishdi birinchi grajdanin so'ng yana muloyimlik bilan ilova qildi bo'pti qolganini ham topshirish kerak menda hech nima yo'q yo'q azbara xudo qo'limga ham ushlamaganman bunaqa narsani jon jahdi bilan chirqilladi rais u kiyim javoni oldiga yugurib borib uning g'aladonini taraqlatib tortib oldi u yerda yotgan portfelni no ocharekan bir biriga qovushmagan gaplarni baqira boshladi mana shartnoma ablah tarjimon solib qo'ygan karavyov pensne taqqan u portfelni no ochib ichiga qaradi keyin unga qo'lini tiqdiyu rangi ko'karib ketdi qo'lidagi portfel karam sho'rvaga tushib ketdi portfelda hech nima styepaning xati ham shartnoma ham ajnabiy artistning pasporti ham pul ham kontramarka ham yo'q edi xullas buklama metrdan boshqa hech vaqo qolmagan edi o'rtoqlar jazovaza tutib baqirvordi rais tutinglar ularni bizning uyga jinslar joylashib olibdi xuddi shu mahal pelageya antonanning ko'ziga nima ko'rindi bilmaymiz u, lekin u birdan qo'llarini bir biriga urib chinqirdi Vay, ivanich tavba qil gunohing yengillashadi ko'zlariga qon quyilgan nikanor ivanovich xotinining boshida mush do'laytirdi va padar qusur ovsar deb qirilladi. shundan keyin u zaiflashib stulga o'tirdi chamasi taqdirga tan bermoqchi bo'ldi bu mahal sinchkovlik dardiga chalingan timofey kondratyevich kvastsov rais kvartirasining ostonasida turib eshikning kalit teshigiga goh mo'ralar goh quloq tutar edi yana besh minutdan keyin uyning bu paytda hovlida bo'lgan jami aholisi raisning ikki kishi kuzatuvda to'g'ri darvoza tomon yo'l olganini ko'rdi ularning gapiga qaraganda nikonor ivanovichning rangi dokadek oqargan xuddi mast kishidek gandiraklab bir nimalarni g'o'ldirab o'tib ketganmish yana bir soatdan keyin noma'lum bir grajdanin o'n birinchi kvartiraga kirib keldi bu payt timofey kondratiyevich qo'shnilariga raisni qanday qilib ilintirishganini huzur qilib og'iz ko'pirtirib hikoya qilardi kelgan odam timofey kondratyevichni barmog'i bilan oshxonadan dahlizga imladi unga bir nimalar dedi so'ng u bilan birga g'oyib bo'ldi